Ushbu darsimizda present continuous zamoni haqida to'xtalib o'tamiz. Present continuous hozirgi davomli zamon degani. Bu zamon qaysi paytlarda ishlatilishini o'rganishdan avval yozilish qoidalarini ko'rib chiqsak. Present continuous darak gapda subject plus to be plus verb plus ing qo'shimchasini qo'shish bilan yasaladi. Bu yerda subject ega, verb fe'l degani. Misol uchun ega, ya'ni subject turli xil almoshlarda kelishi mumkin. Va shunga mos ravishda to be fe'li ham har xil shaklda keladi. Lekin qolgan qismlari o'z holida qoladi. Agar orangizda almoshlarni tushunmaganlar bo'lsa, u holda I men, you sen, he she it u she ayollarga nisbatan, he erkaklarga nisbatan, it jonsiz buyumlar yoki hayvonlarga nisbatan. We esa biz, they ular deb tarjima qilinadi. Inkor gapda esa to be fe'lidan so'ng not, ya'ni yo'q degan so'zni qo'shsak bo'lgani. Misol uchun I am not studying, you are not studying, he yoki she is not studying, we are not studying va they are not studying. Aytgancha notni to be fe'li bilan birgalikda isn't yoki are not o'rniga aren't desa ham bo'ladi. Faqat og'zaki nusxada va am bilan qisqartma ishlatilmaydi. So'roq gapga kelsak, to be fe'lini oldinga chiqarish bilan hosil qilamiz. Masalan, am I studying? Are you studying? Is he, she studying? Are they studying? Endi esa qachon present continuous ishlatilishini ko'rib chiqamiz. Present continuous 4 xil holatda ishlatiladi. Vaqtinchalik bo'lgan holatda yoki harakatda. Misol uchun, he is looking for a job these days. U shu kunlarda ish qidirayapti. Bu holat doimiy davom etmaydi. Shuning uchun present continuous qo'llaniladi. Ayni paytda sodir bo'layotgan ish harakatda. Misol uchun, you are watching a video now. Agar bu darsni ko'rayotgan bo'lsangiz, demak siz hozir videoni ko'ryapsiz. Demak, ish harakat ayni damda sodir bo'layapti. Shikoyat yuzasidan. Masalan, you are always telling lies. Bu gap sen faqat yolg'on gaprasan degan ma'noda kelyapti. Demak, shikoyat bo'ldi. Va nihoyat, kelishuv haqida gap ketganda. I'm flying to New York tomorrow. Men ertaga New Yorkga uchib ketyapman. Gapida kelishuv bo'lgan, ya'ni chipta sotib olingan va bu aviakompaniya bilan sotib oluvchi o'rtasidagi bitim. Mana azizlar, bu videoda siz present continuous haqida bilib oldingiz. Agar ingliz tilidan bilimingizni yanada kuchaytirmoqchi bo'lsangiz, Profi School'ga murojaat eting. U yerda siz bizning mutaxassislardan batafsil ta'lim olasiz. Aytgancha, agar ushbu videosiga manzur bo'lgan bo'lsa va kelgusida yana shunday darslarni ko'rish istagida bo'lsangiz, qo'ng'iroqchani va obuna bo'lish tugmasini bosing.